Navro'z olamni qarshilayapmiz. U xalqimizning tarixi, falsafasi, qadriyatlarini o'zida mujassam etgan, birga ulg'ayib, birga taraqqiy etayotgan bayram. Tabiatga qo'shilib, yurtdoshlarimiz ham yangilanishlar shabodasini his etmoqda. Shu bois yuraklarda quvonch, yuz ko'zlarda tabassum. Bu yilgi asosiy bayram tadbirlari poytaxtimizdagi O'zekspo markaz majmuida bo'lib o'tadi. Ta'kidlash joiz, tantanalar o'ziga xos mazmun va shaklda o'tishi kutilmoqda. Yakuniy tayyorgarlik jarayonlari Abduvali O'rozov reportajida. Tabiat uyg'onib borliqqa fusunkorlik ingan bahorning farahbaxsh lahzalari o'z jozibasiga monand dillarga yaxshilik, mehr-oqibat, jo'shqinlik va yangi orzu-umidlar urug'ini ham sochadiki, necha ming yillardan buyon bu falsafa Navro'z misolida yanada yaqqoldan bayon bo'ladi. Bu yilgi bahoriy ayyom tantanasiga alohida hozirlik ko'rildi. Shunga monand shodiyona ssenariysida ham noodatiy yondashuv, ko'klam jozibasi yangiliq, yangicha g'oyalar ifoda topadi. Asosiy tantana o'tkaziladigan manzil poytaxtning Bo'zsuv kanali bo'yida joylashgan O'zekspo markazining bahavo va xushmanzara keng hududi. Bayram ruhi hukmron bu inshootning old qismida katta sahna bunyod etilib, tadbir ishtirokchilarining bayram dasturini ko'rishlari uchun avvalgidek amfiteatr shaklidagi tomoshagoh emas, aksincha bahoriy dasturxon joylangan kichik ayvonchalar tiklandi. Shor atrof bahor tarovatini tarannum etuvchi turfa ziynatlar bilan bezatildiki, hududga kirishingiz bilanoq ko'z oldingizdan Navro'z shukuhi namoyon bo'ladi. San'at ustalari, xushovoz xonandalar, turli xoreografik dastalarning konsert dasturi ham noananaviy tarzda tayyorlandi. Unda ko'hna qadriyatlar ajdodlardan avlodlarga o'tib kelayotgan ko'p asrlik urf-odatlarimiz tarannumiga alohida o'rin ajratilgan. So'nggi tayyorgarlik ko'zdan kechirilganda ana shu jihatlarga e'tibor qaratildi. Eng muhim yangiliklardan yana biri shundaki, Andijondan tortib Qoraqalpoq zaminigacha, Qashqadaryodan Namangangacha, Farg'onadan Navoiy kengliklarigacha, Samarqanddan Xorazmgacha bo'lgan barcha hududlarimizdan tashrif buyurgan folklor dastalar, oshpazlar, hunarmand ustalar o'z mahoratlarini namoyish qiladilar. Solim bog' uzra taraladigan bayram navolari butun respublikamiz bo'ylab davom etadi. Tantana 21 mart kuni O'zbekiston Milliy teleradiokompaniyasi telekanallari orqali to'g'ridan-to'g'ri efirga uzatiladi.